Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsizlar. Mana bugun bioreaktorlarimizni chopish ishlarini olib boryapmiz. Bu chopish nima uchun kerak? Har 10 kun 15 kunda chop tursangiz, ichiga kislorod havo kirib, chuvanchalar yaxshi rivojlanadi. Hamma tirik organizmga havo kerak bo'lgani sababli chuvanchaga ham havo yaxshi ta'sir qiladi. 15 kun 10 kunda chovib tursangiz rivojlanish tezlashadi, tuxumlari qo'yish ko'payadi. Chopishi 5 yilda chopsangiz yaxshi. Chuvanchaga zarar ko'rmaydi. Uchuvchisiz buni yo'qotmaysiz, qiynalmaydi chuvanchaklar. Havani issiq kunlarda kunduzi chopsangiz chuvanchaga stressga tushmaydi. Tuxumlar tepaga chiqib qolsa ham suv sepganda, kechqurun o'zi harakatlanganda pastga kirib ketaveradi yana. Chopishi foydalari juda ko'p. Ham chala yegan begomislar aralashib yana qaytadan yeydi, ham kislorod kiradi, ham chuvanchalar o'rnini o'zgartiradi. Zid joylari parash joylarga aralashib bir xil tekis tarqaladi. Kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Savollaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Qanday savollarimiz bemalol berishingiz mumkin. Qo'ldan kelgan iloji boricha tushuntirishga harakat qilamiz. Xayr, salomat bo'ling.